qatil bilgan kishining izzatin qilgim kelur. O'zbek adabiyotining buyuk simolari Bobur va Navoiy tug'ilgan kunlari Kobulda Bobur barpo etgan bog'ida nishonlandi. Mahfilda Kobul va boshqa viloyatlardan Navoiy va Bobur shunos ustodlar va farhangi faollar ishtirok etganlar. Qatnashuvchilar bu ikki simo va ularning faoliyatlari haqida suhbat qildilar. Mahfil tashabbuskorlaridan ustod Oliya Ilmoz Navoiy va Bobur dunyo bo'ylab bebaho meros qoldirganlarini aytdi. Ulardan qo'ygan me'moriy va san'atsal asarlarni arxivi nuqtasiga kim Afg'onistonda bu milliy kulturada va Afg'onistonda bu katta portresida bu shaxsiyatlarning roli ko'p katta. O'shaning uchun bularning ahamiyati butun dunyocha bilinishi kerak. Qatnashgan yoshlar bu mahfilni ijobiy baholadilar. Chunki bu kabi tadbirlarda hozirgi avlod o'tmish haqida ma'lumotlarga ega bo'ladilar. Olimlar ko'p, ammo Zahir bobomiz va hamda Navoiy bobomizni soniga hech kim topilmas, topilgan yo'q va topilmas deb aytsam to'g'ri kelar deb fikr qildim. Ammo ba'zi farhanglar faqat ikki ulug' simoning faoliyati bilan cheklanib qolmay, balki turkiy xalqlar tarixi, tilining rivoji va boshqa mashhur shaxsiyatlarni tanishtirish lozim deb fikr bildirdilar. Shunga qaramasdan ayrim tashkilot mas'ullari bu to'g'rida ham ish bo'layotganini ta'kidlashmoqdalar. Birinchidan bahs ilmiy bo'layotibdi bunga yodlashdan tashqari. Bundan tashqari bizlar Afg'oniston o'zbek va turkman yozuvchilari yoki navoiyshunoslarini oxirgi tahqiqiy maqolalarini va ayni shaklda O'zbekistondagi yozuvchilarimizni 2019-yilda yozgan tahqiqiy maqolalarini yig'ib bir mujalla shaklida chop qilganmiz. Ehtifolda turkiy xalqlarga oid tarixi, adabiy va ilmiy kitoblar ko'rgazmasi ham yo'lga qo'yildi.